3 million so'mlik super mega скидка miz Qozog'iston Respublikasigacha yetib borgan скидка larimiz davom etmoqda. 47 talik gaz ballon original jihozlari bilan 3 million so'mga. Barcha bonuslari ichida. Программа, прошивка, motor, коробка, пульт заводящий и tablosiga suv datchigigacha qilib berildi, do'stlar, 3 million so'mga. Qo'yilgan jihozlar bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz Stak Gofas 200 блок управления si установка qilindi. Original итальянский Rail форсунка lari bilan и original ATK турецкий reduktorlar bilan установка qilib berildi. Aytib o'tganimizdek, barcha bonuslari ichida. Bu Cobalt avtomobilingizga ham 3 million, bunisiga ham 3 million, Nexus ga ham 3 million, bunga ham 3 million so'm 47 talik gaz ballon bilan установка qilib berilmoqda. Kimga shunday ishonchli va sifatli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Obunachilarimiz uchun faqatgina mana shunday narxlar amal qiladi. Pastdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin, do'stlar. Aksiyamiz doirasi chegaralangan. Aksiyamizdan unumli foydalanib qoladigan joyi.